Assalomu alaykum, hurmatli Abdulhay Darvoza obunachilar. Mana, xudo xohlasa, bozordagi joyimizdan обзор qilib o'tamiz. Bozorda tayyor darvozalarimiz razmerlar bilan ma'lumotlar berib o'tamiz. Qo'llar kelgancha sizlar esa bittadan layk va kommentariy berish, kommentariy qo'shilib olishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Razmerimiz 4 metrga 4 metr, ikki qavatli, eng full varianti, kesaklar швеллер bo'lgan, listlar 1.8, зубер замок, ikki qavat, 4 metrga 4 metr. Taroq fason скроенный, eshigimiz o'ng tomonda bo'lgan. Kimga shunaqa sifatli darvoza kerak bo'lsa, tashlab qo'yasizlar. Tayyor darvozalarimizni обзор larni tashlab o'tamiz. Bu darvoza eni 3,5 metr, bo'yiga 3,90, 3,5ga to'rt joyga tushadi. Bu ham mana швеллер bo'lgan yondorli, listlarimiz 1.3, original, toza замок, нержавейка largacha yopishtirib qo'yilgan, kerakli joyda yopishtirilgan, unaqa o'shiqcha bachkan emas. Razmeri 3,5, 3,90. Mana bu darvozamiz eni 3,5, bo'yi 3,30. Mana bu darvozamiz 3,5ga 3,5, adashmasam 3,5ga 3,5, eshik o'rtadan o'ngga bo'lgan, дубайский variant, hammasiga toza avtomobil lak sepilgan. Orqadagi darvoza 3,40ga 3,50. Bu darvozalarimiz razmeri, mana ko'rinishi, umumiy ko'rinishi. Listlarimiz 1.3 плюсовой, 2,5 2,5, 2,5ga 280, 2,60ga 2,5, orqasidagi 3ga 280. Xudo xohlasa, to'qqiztalik fason, bu yoq high tech fason. Mana bu darvozamiz eni 3, bo'yi 3,5, eshigimiz chekkada o'ngga bo'lgan, ikkili list, ikkita yon tagi o'rli швеллер. Mana bu darvozamiz 1.5 list bo'lgan, 1.5, 1.6 list bo'lgan, eni 4, bo'yi 3,5, eshigimiz o'ng tomonga bo'lgan. Bu ikkitasi bir xil fason. Kimga necha razmer kerak bo'lsa, aloqaga chiqsani. Shu скроенный variantlari ham bor, печать lilar ham bor. Mana, xudo xohlasa, tayyor, bu sotuvda. Inshaalloh, sotuvda. Eshiklarimiz tomorqa eshiklar. Mana bu darvozalarimiz, mana 3ga 280 eshiklarimiz. Yana bitta eshigimiz, mana bu darvozamiz eni 3,5, bo'yiga 3,40, 3 metr, eni 3,40, bo'yi 3,5 ekan. Mana darvozamiz ko'pligi uchun adashib qolyapmiz. Shunaqa sifatli darvozani o'tkazib yubormaslik uchun Abdulhay Darvozalarga murojaat qilaverasizlar. Bilasizlar, bizda sifat, качество ishlab chiqarilgan material hammasiga javob beriladi. Sifatli darvoza tayyorlanayotgan ishlarga shu videolarimizni tashlaysizlar. Xudo xohlasa, sog' bo'linglar, charchamani. Kimga necha razmer kerak bo'lsa, yozib qo'llasani, narxlarini aytib o'tamiz.